Vizajistlik bu shunchaki bo'yoqlar bilan ishlash emas. Bu san'at, did va inson go'zalligini to'g'ri ochib berish mahoratidir. Har bir yuz alohida qiyofa, alohida hikoya hisoblanadi. Vizajist esa bu hikoyani ranglar, texnikalar va shakllar yordamida ifodalaydi. Men Feruza Kamilovna, professional vizajistman. Bir necha yillardan beri ayollarga o'ziga bo'lgan ishonchini orttirish, tabiiy go'zallikni yanada yorqinroq ko'rsatishga intilib kelaman. Asosiy maqsadim zamonaviy trendlar, har bir mijozga alohida yondashuv va professional texnikalar yordamida obrazlar yaratish. Har bir obrazni kayfiyat va holat uyg'unligida yaratishga harakat qilaman. Ammo professional meykap faqatgina chiroyli ranglar bilan emas, balki qat'iy gigiyena qoidalariga amal qilish bilan boshlanadi. Shu sababli vizajistlikdagi eng birinchi va muhim mavzulardan biri ish jarayonida gigiyena qoidalariga rioya qilish hisoblanadi. Vizajistlikda gigiyena eng muhim va bahs qilinmaydigan qoida. Biz kosmetik vositalarni nafaqat chiroy uchun, balki xavfsizlik uchun ham qo'llaymiz. Har bir mijoz uchun alohida tozalangan ish qurollaridan foydalanish bu professionallik belgisidir. Asosiy gigiyena qoidalari: qo'l yuvish har bir mijozdan oldin va keyin, bir martalik gubka va salfetkalar, ish qurollarini kundalik dezinfeksiya qilish, ish joyining tozaligi, kosmetik vositalarni yopiq holda saqlash. Bir marta ishlatilgan gubka boshqa mijozga ishlatilmaydi. Bu teri kasalliklari, akne va infeksiyalarni yuqtirishi mumkin. Yangi mijoz, yangi gubka. Ko'pchilik brashlarni faqatgina spirt bilan tozalash kifoya deb o'ylashadi. Bu noto'g'ri. To'g'ri dezinfeksiya qilish ketma-ketligi. Bu yuvish, antiseptik eritmaga solish va to'liq quritish hisoblanadi. Eng ko'p kasallik tarqatuvchi kosmetik vositalar bu tush, pomada va kistlar hisoblanadi. Eng ko'p qilinadigan xatolar ayol qizlarimiz o'rtasida terisida muammosi bor bo'lgan dugonasining yoki opa-singlisining tush yoki pomadasidan foydalanganda infeksiyalarning yuqish ehtimoli yuqori bo'ladi. Tozalik bu shunchaki chiroy emas, bu mijozning sizga ishonchi. Siz chiroy yaratasiz. Shu sababli gigiyena siz uchun ustuvor vazifa bo'lishi kerak. Vizajistlik sohasidagi bilimlarni egallash siz uchun qiziq bo'lsa, kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligi sahifasidagi videolarimizni kuzatib boring.